Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlarimiz Tomorqa Plus ko'rsatuvining doimiy muxlislari. Assalomu alaykum Mirishkor bobo dehqonlar u tejonkor uy bekalari. Sizlar bilan yana bir bor mana shu Tomorqa Plus ko'rsatuvida ko'rishib turganimizdan juda ham xursandmiz. Zerikib qolmadingizmi? Tomorqa yumushlari bilan band bo'lsangiz ko'chaga chiqishga hech ham hojat qolmaydi. Har doimgidek Tomorqa Plus ko'rsatuvida sizlarga doimiy maslahatlarimizni va tavsiyalarimizni berishda davom etamiz. Agar tomorqangizga kerakli maslahatlar sizga qiziq bo'lsa, mahalla telekanalining Tomorqa Plus ko'rsatuvidan juda ko'p maslahatlarni olishga bugun muyassar bo'lasiz. Bizdan uzoqlashmay turing. Bilamizki, mana shu uzumlarga o'sha qushlar o'sh bo'ladi. Pishgan paytda. Mana shuni ustiga yopadigan mana shu qog'ozlar, demak, o'sha qushlardan himoya qilish vositasi ham desak bo'ladimi? Bo'ladi. Bu faqat nafaqat qushlardan, balki bu tashqi muhitdan kelib turgan ob-havolardan ham, ya'ni yomg'irlardan to'sadi. Sababi hozirgi kunda mana qishki mavsumga, kuzgi mavsumga kiryapmiz, yog'ingarchilik ko'p bo'ladi. Bu qog'ozlarimiz mana shu uzumlarimizni tepasidagi changini yuvormaslik uchun bu changi yuviladigan bo'lsa, narxi pasayadi, uzumlarimizning sifati buziladi. Demak, buni hozir mana ko'rib turganimizdek, bu ataydan changlantirilganmi? Yo'q, bu tabiiy chang hozir. Bu ob-havomizdagi tabiiy chang o'rnashadi o'zini. Tabiiy chang. Yoz davomidagi changlar, to'g'rimi? Mabodo o'sha yomg'ir yog'ib, changini yuvoradigan bo'lsa, o'sha oltin gurgutdan foydalanamiz. Yengil o'sha changlatiladi uzumlarga. Bu ham o'sha ham chirishni oldini oladi, oltin gurgut ham tashqi muhitdagi zararlardan ham saqlaydi. Demak, buni o'sha namini qochmaslik uchun o'sha tuprog'i himoya vositasi. Albatta, o'sha tepadagi qobi hisobida bo'ladi bu chang ham. Mana hozir aytib o'tdingiz, yaqinda respublikamiz bo'yicha yomg'ir bo'lib o'tdi. Yaxshigina joylarda, ba'zi joylarda jala ham yog'di. Va o'z navbatida ana shunday paytda biz ko'pchilik bilamizki, ekinlarga yomg'irdan so'ng shira kasalligi tushadi. To'g'ri. Samarqand viloyatining Ishtixon tumanida istiqomat qilayotgan dehqonlar yetuk mutaxassisi mayiz tayyorlashdi. Ularning aytishicha, agarda yomg'ir yog'adigan bo'lsa, nam tegadigan bo'lsa, uzumlar yorilib ketib, qilingan mehnatlarning hammasi zoya ketar ekan. Lekin ko'rib turibmiz, bu yerdagi uzumlarga hech qanaqa zarar yetmagan. Demak, buni qandaydir saqlab qolish usullari bordir. Bor. Kunda issig'ida yog'adigan bo'lsa yomg'irimiz, mana shu yerga tushgan namlik, ittasi kuni quyosh birdaniga chiqib yoradigan bo'lsa, namlik ko'tarilishini hisobiga uzum yoriladi. Pastdan chiqqan namlik hisobiga uzumlar yoriladi. Agar kunda salqinda yog'adigan bo'lsa, uni uzumga ziyoni yo'q. Shunday paytda, demak, buni asrab qolish mumkin kunduz bo'lsa. Kunduz bo'lsa. Albatta, hozirgi kunda ijtimoiy tarmoqlarda, internetlarda ob-havo ma'lumotlari berib borilyapti. Uzumchilik bilan shug'ullanayotgan muxlislarimizga eslatib o'tmoqchimiz, albatta, ijtimoiy tarmoqlarda ob-havoni bir hafta ilgari qanday haroratda bo'lishini bilish mumkin va ana shunga qarab dehqonchilikni va hosilini yig'ishtirib olish taraddudini ko'rish. Albatta, ob-havoni kuzatib borish ham dehqonlarimizga juda foydali. Sababi mana uzumlarimizni bir xilgilari hozirgi kunda mana bular qog'ozlangan. Hali bir xilgi dehqonlarimiz hali qog'ozlagani yo'q. Mana shular misol uchun ob-havoni kuzatib borishsa, o'sha bir hafta oldingi bo'ladigan ob-havolarimizni bilishib, shunga qarab harakat qiladi hamda hosilini saqlab qolish imkoniyati ko'proq bo'ladi. Yana biz juda ko'p eshitganmiz, mana shu aynan 6-tarixda uzumlarni qishning chilla davrida ham o'sha shoxida ushlab turadi. Ana shuni taraddudini qaysi paytda ko'rgan ma'qul? Uzumlarimizga ko'proq shira kirgan, ya'ni o'sha mazza kirgandan keyin pishib, g'arq pishib yetilgandan keyin saqlash jarayoni bo'ladi. Bungacha endi o'sha kuzgi mavsumimizda sovuq tushishidan avval o'sha toklarimizda atrofini poyalar bilan, xashaklar bilan to'sib, tepa qismiga yog'ingarchilikdan saqlash uchun o'sha ikki qavat plyonkalar bilan saqlanadi. Zarur bo'lsa, uzum toklarimizni tagiga pechka yoqiladi o'tindan. Tutatib qo'yishlar ham bo'ladi. Misol uchun xashak-xushaklarimizni tutatib qo'ysa ham, bu ham ancha tutun bitta joyda bo'lganligi uchun sovuq havoni kirgizmaydi haligi joyga, tokimizga. Shuni hisobiga ham uzumlarimiz qishki mavsumgacha yetib boradi.
Yana bir eshitganmiz, mana shu vodiyliklarga xos yana parxamat degan usuli bor. Uzum zangini sixonaning ichiga yoki qaysidir uyning yirtolasiga ichkariga olib kirish yordamida ham o'sha qishda saqlab qolish mumkin. Uni bahordan qilish kerak bu narsani. Hosil pishgandan keyin uni olib kirib bo'lmaydi. Buni uchun o'sha issiqxonaga oldindan harakat qilish kerak. Ya'ni o'sha bahor oyida kurtak chiqarmasdan turib issiqxonaga olib kirib olinsa, siz aytgandek o'sha polg'arma asosida. O'sha issiqxonada bo'lsa, yana ham tezroq pishadi hamda qishki mavsumga saqlash ham yaxshi bo'ladi. Hozirgi kunda biz dehqonlarimiz bunaqangi qiyin jarayonlardan ko'ra, yelim idishni o'sha yarmini qirqib, ichiga suvni solib, mana bunday pishgan uzumlarimizni mana pishib yetilgan zangi bilan, ya'ni kaltagi bilan qirqib, baklashkaga qo'yib, o'sha yelim idishga suvga botirib, shuni o'sha mart, aprel oylarigacha olib chiqilyapti. Shohida turib, shohida turib. Chunki quvvatini tutdan olib turgan quvvati yelim idishdan ham olishadi. Demak, nam yetarli bo'lsa, nam yetarli. Istagan paytgacha yana uni saqlanish muddatini cho'zish mumkin. Endi uni ham alohida o'zini sifatlari bor. Masalan, o'sha qishki mavsumlarda saqlaydigan xonadonlarimiz tuman tushishi bo'ladi, yog'ingarchilik ko'p bo'ladi. Harorati bir xil ushlab turish kerak. Harorati bir xil ushlab turish kerak. Hamda tumanli kunlarda o'sha uzum saqlanib turgan xonalarimizni eshigini ochib bo'lmaydi. U namlik yuqori bo'ladi tuman tushganda. Bu namlik uzumlarimizni o'sha yetarli darajada uzoqqa yetib borishini kamaytirish mumkin muddatini. Chirishga olib keladi. Shuning uchun o'sha erta tongda tuman yo'q paytida o'sha 1 soat 2 soat eshiklarni ochib, sovuq havoni xonaga qamab olib, shu bilan eshiklarni yopib qo'yishadi. Tabiiy muzlatgich bo'ladi. Bu yerda o'sha qish mobaynida o'sha yashiklarimizni qavat-qavat terishib qishda o'sha mart oyigacha bemalol yetkazib berishadi. Va o'z navbatida ana shunday uzumning narxi ham 2-3 barobar. Albatta, u qimmat bo'ladi. Qimmat bo'ladi. Umidjon, yana biz ko'p kuzatganmiz, mana shu Samarqand viloyatlarida qora kishmish uzumini qishrasi ko'p bo'lganligi uchun mayiz tayyorlashga juda usta bo'ladida. Mana shuni farg'onaliklar da ko'p uchratmaymiz. Nima uchun? Buni yo sinovdan o'tkazishmaganmi yoki bu hududda mayiz qilishni imkoni yo'qmi? Yo'q, imkoni bor. Bizda asosan bunaqangi mayiz tayyorlagandan ko'ra hosilni zo'r qilib eksport bilan shug'ullanadi bizda. Bizda eksportga ko'p chiqariladi. O'sha, ya'ni qo'shni davlatlarga yoki boshqa o'sha uzum hosili bo'lmaydigan davlatlarga eksport shu yerdan bo'ladi. Muxlislarimiz tomonidan elektron manzilimizga kelib tushayotgan takliflarga binoan mana shu uzum mevasidan mayiz tayyorlash jarayonini ko'rsatib berishimizni so'rashgan. So'rashgan. Va demak, farg'onalik dehqonlar mayiz qilishdan ko'ra xo'lligida uni daromad qilish afzalroq deb bilsa, Parkent tumanilik sohibkor dehqonlar mayiz quritishda peshqadamlik qilib 7 kvadrat metr joyda 2 tonna uzumni mayiz qilish usulini uddasidan chiqib kelishgan. Va hozirgi navbatdagi sahifamizda qora kishmish uzumidan mayiz tayyorlash jarayonini havola etamiz. Deylik, bu yil tomorqangizdagi uzumlar mo'l hosil berdi. Lekin afsuski, uzum ko'pu quritishga sizda tomorqangizda joy ham yetmayapti. Endi nima qilasiz? Buni uslubini ham topgan odamlar bor. Bu inson Toshkent viloyati Parkent tumanidagi yashovchi Shuhratjon Turopovdir. Ko'p uzumni bir joyda quritish uslubini qoyilmaqom pul topdi. Agar bilmoqchi bo'lsangiz, marhamat. Tomosha qiling va o'rganing. Siz ham uzumlaringizni isrof qilmasdan quritish uslubini bilib olasiz. Jarayonini tushuntirib beraman. Buning uchun bizga shu soyaki uzumlarni osish uchun qurilma qurib olishimiz kerak. Buning uchun bizga metal trubalar kerak bo'ladi. Qurilma yordamida quritilayotgan uzumga ochiq kunlar bo'lsa, ko'pi bilan 1 oy, bo'lmasa 20 kunda qurib bo'ladi uzum. Avvalo, mana shu uzum osadigan qurilmani joyini tayinlash kerak. Buning uchun metal trubalardan foydalanib, o'lchamlarini to'g'ri olib, mana har bir qatorni arasi 25 santimetrdan 9 qator bo'ladi. Eniga qo'yilganlari diametri 2 santimetrlik trubalar bo'ladi. Bu trubalar o'zaro bir-biriga yig'sa bo'ladigan holatda qilib yig'iladi. Buni xohlagan paytda yana yig'ib qo'yishimiz mumkin,
yana joylashtirishimiz mumkin. Tegiga yog'ochdan foydalangan holda yerdan ozgina ko'tarilib olib, ustiga material yoziladi. Chunki ertaga yog'ingarchilikda unga zax tegish kerak emas. Ham to'kilgan uzum tuproqqa tushmay toza saqlanadi. O'sha bo'z ustida qoladi, o'sha joyda quriydi, yana yig'ishtirib olamiz keyin uni. Qurilmalar tayyor bo'lgandan keyin uzum osishdan oldin har bir qatoriga kanop iplar tortiladi. Kanop ipdan tortilsa, uni ertaga yig'ishtirib olishda ham qulay bo'ladi. Unda tortib, yechib yig'ishtirish oson bo'ladi. Sim tortsa, sim ham qimmat turadi. Ham uni bog'lash ham qiyin, yetish ham qiyin bo'ladi. Shuning uchun biz kanop iplardan foydalanamiz. Kanop iplarni tortganda tarang qilib tortish kerak. Aks holda uzum osilgandan keyin yerga tegib qolishi mumkin. Iplarni bog'lash jarayoniga keldik. Har bir iplar mana tortilganda 15-20 sm'dan aralig'ida bo'ladi har bir qatori. Ikkinchi ipni tortamiz. Oralig'i 15 oshig'i 20 sm bo'ladi. Aralig'ini 15-20 sm qilishimizdan maqsad ularning orasida uzum osgandan keyin shamol yurish kerak. Uzumlar bir-biriga tegib qolish kerak emas, shunda tez va sifatli quriydi. Uzum boshlari yirik bo'lsa, buni aralig'ini yana kattalashtirish mumkin. Mana shu tartibda, mana birinchi qavatdagi trubaga 10 qator ip bog'lanadi. Har bir ipga 10 kilodan uzum osiladi. 9 qavatiga 900 kilo uzum osiladi. Uzumlarni quyidagi tartibda osamiz. Mana uzumni olgandan keyin buni iloji boricha teskari qilib ipga uzumni o'rtasini bir vosh uzumni o'rtasini mo'ljallab osiladi. Mana navbatdagisi har bir vosh uzumi orasida joy bo'lishi shart. Chunki shamol yurib qurish jarayoni tezlashadi. Uzumni to'nkarishimizning sababi arasi ochilsin, ochilishini ta'minlash maqsadida qilamiz buni. Uzumni g'ujumlariga shamol tegadi, issiq tegadi, qurish jarayoni tezlashadi. Ana shu tartibda ikkinchi qator hammasiga uzum osib bo'lguncha xuddi shu tartibda davom etib boradi. Uzumlarni mana shu xurmaga barchasini osib bo'lgandan so'ng yog'ingarchilik bo'lish ehtimoli ko'p. Buning uchun oddiy polietilen salafan yopish mumkin. Yoniga bo'z yoki doka bilan o'rash mumkin. Ushbu 9 metr kvadrat yerga shu tartibda 3 tonna uzum joylashtiriladi. Bir oy muddatda shu uzumlar quriganda undan 1 tonna mayiz olishga erishiladi. Yaxshimisizlar? Men hozir uzoqdan kuzatib turibman. Aynan mana shu qora uzumni uziyapsizlar-da. Demak, siz ham o'zingiz alohida bozoringiz bormi? Nimaga tayyorgarlik ko'ryapsizlar? Qishga shinniga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Demak, bundan hozir qishga murabbo shinni tayyorlanadi. Aha, buni qanday tayyorlanadi endi? Shinnini eshitganmiz, faqat uni sharbatini siqib olinadi. Donalab turib, qozonga solib, keyin siqib sharbatini olib qaynatib shinni tayyorlaymiz. Ko'rib turibmiz, oq uzum Husayni, Hasayni uzumdan ko'ra qora uzum ko'proq ekan haqiqatan. O'sha kelin barmoq deb o'sha ayollarning barmog'i bilan nomlanadi mana shu uzum. Habiboxon, demak bizni ko'rsatuvimizda shunday bir ajoyib an'ana bor. Tomorqa oshxonasi degan sahifamiz bor. Keling, mana shu fursatdan foydalanib, mana shu qora uzumdan tayyorlanadi menimcha shinni. Ana shu demak kelin barmoq deb nomlanadigan mana shu uzumdan tayyorlanadigan shinni tayyorlanish jarayonini ko'rsatib o'tsak. Aziz uy bekalari, bizdan uzoqlashmang. Agarda sizning ham tomorqangizda mana shunday qora rangli kelin barmoq yoki kishmish uzumi bo'lsa, hozir kelinlarimiz yordamida e'tiboringizga havola etadigan tomorqa oshxonasidagi ajoyib shinni tayyorlash jarayonini kuzatib boring va qishda ana shu taomning mazasidan bahramand bo'lishga ulgurasiz.
Habiboxon mana oshxonaga ham yetib keldik. Bizni tomosha qilayotgan uy bekalari ham demak intiqib kutib turishibdi. Uzum mevasidan qiyom tayyorlash tartib qoidalari bilan yaxshilab tanishtirib o'tsak. Eng qulay joyi shundaki, ushbu qiyom darmonga boy taom uchun hech qanaqa ortiqcha sarf xarajat qilinmaydi. Hozir bu yerda ko'ryapmiz, qora kishmishdan tayyorlanadi deyilgan, lekin Hasayni va Husayni sariq uzumlarni ham ko'ryapmiz. Bular bir-biri bilan qo'shilganda tarkibi buzilib ketmaydimi? Yo'q, buzilmaydi. Chunki Husaynilarda ham shirinlik bir xilda bo'ladi. Qora uzumnikini Husayniga qo'shsangiz, ta'mi ham shirin bo'ladi. Asalga o'xshab ketadi. Ta'm va mazasi rang-barang bo'ladi. Keling endi mana shuni tayyorlashni boshlaymiz. Buni banda bilan solinadimi? Yo'q. Donalab olamiz. Ajratib olamiz. Donalab. Mana bu bandlar qo'shilib ketsa, tahirlik paydo bo'ladi. Shuning uchun ajratib olamiz, chiroyli qilib. Mana shuni hajmini yana ham ko'proq qilib, aynan o'sha shakar aralashtirsak, demak 1 litr chiqadigan qiyomimizdan 3 litr murabbo tayyorlash mumkin. Endi murabbo bilan bu qiyomni farqi nimada? Qaysi biri foydali? Shakar qo'shmaganingiz ma'qul. Bu o'zi tabiiy juda ham foydali. Shomillaganga, qonikamga, qarilarga quvvat bo'lish uchun, bolalarni ham yo'tallariga bitta qoshiqdagisini olib, bir piyola dog' suvga atalab bersangiz, haligi yo'tallari ham qoladi. Buni tabiiyligi yaxshi. O'zi aslida shiraga engan, o'ta shirali taomlarni yeganda o'sha tomoq bo'g'ilib qoladi. Demak, bu aksincha uni oldini olar ekan. Oldini olar. Bundan boshqa uzumlardan ham tayyorlasa bo'ladimi? Ha, hammasidan tayyorlash mumkin. Shu uzumdan tayyorlangan qiyomni qancha muddatgacha saqlash mumkin? Mana shu uzum pishig'idan keyingi uzum pishguncha saqlasa bo'laveradi, salqin joyda. Turaveradi, aynimaydi bu. Yelim idishlarga sirli idishlarga solib qo'ysangiz ham turaveradi. Tabiiy holatini ham yo'qotmaydi. 10 kg uzumdan shu 5 kg qiyom qilsangiz bo'ladi. Teng yarim barobar qiyom chiqadi. Demak, bu qaynagandan keyin hajmi pasayadi va ortiqcha suvlari parlanib ketib, parlanib chiqib ketadi. Mana tayyorlangan. Hozir tayyor bo'ldi mana. Bularni endi qozonga olib borib, solib qaylamizmi yoki qiymalagichdan o'tkazganimiz ma'qulmi? Qozonga solib siqib olgan ham yaxshi. Qaynagandan keyin o'zidan soviydi. Sharbat chiqaradi. Sharbat chiqaradi. Siqib suvini olib, keyin shiniga qaynatamiz. Aziz uy bekalari, mana ko'rib turganingizdek juda ham oson va sodda ekan. Demak, uzumlarni yaxshilab chayqalab, ularni poyasidan, ya'ni bandidan ajratib olsak bo'ldi va qozonga olib borib, uni qaynatish qoladi xolos. Endi qancha muhlatda qaynab, tayyor bo'lish jarayonini birgalikda kuzatamiz. Qani ketdik oshxonaga. Hech qanaqangi suv qo'shilmaydi. Habiboxon, demak, qozonimiz mana shunday turniki bo'lish kerak, to'g'rimi? Agar boshqacha alyuminiy bo'ladigan bo'lsa, menimcha qiyom tagiga olib ketish kerak. Alyuminda nimasi o'zgaradi, ta'mi. Ta'mi o'zgaradi, ha? Mana solamiz. Olovni yoqamiz. Mana endi mana bundek maxsus asboblar bilan ezamiz, sharbatini chiqaramiz. Tagida olov yongandan keyin bu issiq holatga kelib va o'zidan sharbat chiqara boshlaydi. Eng qizig'i bunga hech qanaqangi qaynagan suv yoki yo'q. Qo'shimcha narsalar solinmaydi. Va mana shu tartibda qancha vaqt qaynaydi? Suvi chiqquncha qaynaveradi. Keyin olib qo'yib, sovigandan keyin buni suzib olib, po'stini suzib olib olinadi. Po'sti bilan urug'ini olib tashlaymiz. Bu qaynagandan keyin po'sti va tuxumlari urug'lari ajralib qoladi. Urug'lari ajralib olib tashlash kerak. Suvini o'zi olish kerak. Mana shu olov yongan sayin, bu isigan sayin o'zida sharbatini chiqaradi. Chiqaradi. Mana hozir po'stlari ham ajralib, ranglari o'zgarib qolyapti. Aziz uy bekalari, yodingizda bo'lsin. Demak, olovni unaqa baland olish kerak emas. Aks holda bu qaynab qiyomimiz tagiga olib, badbo'y hid kelib qolishi mumkin.
mana qiyomimiz ham qaynadi bir soat davomida. Uni ichidagi po'stlarini, urug'larini suzib oldik. Mana endi qiyom bo'lish holatiga kiyapti. Habiba xonim, mana hozir qiyomimiz 1 soat davomida mana shunday o'zini tusini o'zgartiradi va demak pishgan hisoblanadimi? Pishgan. O'zi qo'yilib shirin hidlar chiqaradi o'zidan. Ana shunda pishganini bilsangiz bo'laveradi. Bunga qo'shimcha qilib bexalarni to'ravorsangiz, xurmolarni qirg'ishdan mag'zini qo'shsang, qirg'ishdan chiqarib qo'shvorsangiz, bundan ham shirin bo'ladi. Sovigandan keyin bankalarga, yelim idishlarga solib, sovuq, salqin joyga olib kirib qo'ysangiz, yanagi uzum pishig'igacha hech qanaqangi ta'bi o'zgarmay turaveradi. Mana aziz uy bekalari, ko'rib turganingizdek, juda ham oson ekan va qish davrigacha dasturxoningizni mana shunday yana bir shirin va darmonga boy bo'lgan yegulik bilan boyitishingiz mumkin ekan. Aziz uy bekalari, o'ylaymizki, tomorqa oshxonasi sahifasi orqali berilgan ushbu tavsiyamiz sizlarga manzur bo'ldi va tezda siz ham buni o'zlashtirib, qishki taom dasturxonlaringizga tayyorlash harakatiga tushasiz. Agarda sizda ham shu kabi tajribalaringiz bo'lsa, har doimgidek elektron manzilimizga bu haqda xabar berishingiz mumkin. Va sizlarning tavsiyalaringizga binoan keyingi ko'rsatuvimizni sahifalarini yanada boyitib boramiz. Umidjon, mana hozir biz qaysi xonadonga kirmaylik, albatta hammasida o'sha ehtiyojga molik bo'lgan, o'sha ehtiyojlari qondirilgan holatda ko'ryapmiz. Albatta bu borada tashkil etilgan tomorqa xizmati va mutaxassislarning o'rni beqiyos, to'g'rimi? Qandaydir imtiyozlar berilyaptimi dehqonlarga? Hozirgi kunda Oltiariq tumanimizda o'sha o'simliklar bo'yicha, meva sabzavot bo'yicha, uzumchilik bo'yicha mutaxassislarimiz bor. Hozir bular uyma-uy yurib o'sha eksport bob uzumlarimizni Oltiariqimizning nomidan eksportga harakat qilishga chiqarishga. Bular bilan ham uchrashib qolishimiz mumkin. Assalomu alaykum, kelinglar. Yaxshimisiz? Demak, mana hozir siz yo'qlagan o'sha mutaxassis Umidjon siz bo'lasiz, to'g'rimi? Albatta, albatta. Endi nima xizmatlar bilan, nima yumushlar bilan yuribsiz endi? Bugungi kunda mana hozir uzumlarimiz ayni g'arq pishgan paytlar, bundan tashqari eksportimiz avjiga chiqqan palla. Biz o'sha eksportyorlarga o'sha ularda talabidagi navlar qaysi mahalla fuqaro yig'inlarida bor, qaysi xonadonlarida bor. Ularga har bir o'sha axborotni biz yetkazib, ular bilan uzviy bog'lashga amaliy yordam beramiz. O'zi mana shu Oltiariq tumanida nechta dehqon xo'jaliklari tomorqa yer egalari xatlovdan o'tkazilgan? Bizda shu 8600 dan ortiq shu xonadonlar xatlovdan o'tkazilib, ularda qaramoqda 3105 gektar tomorqa bor. Shundan 1487 gektar aholi tomorqalaridagi uzumlardan hozir 20 turdan ortiq eksport bob bo'lgan uzumlarimiz mavjud. Bu yil o'tgan yilga taqqoslaydigan bo'lsak, biz faqatgina o'sha Rossiya va Qozog'istonga, Tojikistonga eksport qilardik. O'tgan o'sha 2019 yilda Birlashgan Arab Amirliklariga ham yetkazib oborishlikka bizda shu narsalarga erishib yaratildi. Demak, mana shu O'zbekistonda aynan Farg'onada yetishtiriladigan, demak, shirasi tilni yoradigan uzumlar endi Arab Amirliklarida ham do'konlarida sotilmoqda. Albatta, buni natijasida o'sha dehqonning daromadi ko'payadi. Albatta, pul tushumi ko'p bo'ladi va o'z navbatida kambag'allik degan nom bartaraf bo'ladi. Bugun ana shu eksportga yo'naltirilgan ishlarni bir ko'rishimiz mumkinmi? Albatta, albatta. Bo'lmasam Umidjon sizni ishdan qo'ymaylikda, adashingiz bilan biz ana shu tashkilotga borib, ularni ish jarayonlari bilan yaqindan tanishtik. Xo'p. Assalomu alaykum. Demak, tartib qoidalariga rioya qilib, bizni temperaturamiz o'lchanadi. Rahmat.
hozir bu yerda qanaqa tashkilotga yetib keldingiz? Joyimiz hozir o'sha meva sabzavot saqlash hamda eksportga chiqarish joylari. Assalomu alaykum. Demak, bilan mutaxassis bo'ladi shu yerdan. Yaxshimisiz? Mana bizni juda ham xursand qilgani shu bo'ldiki, mana bugun kun davomida biz Oltiariq tumanida bo'lganimizda dehqonlarning tomorqasida yetishtirilgan uzum va shu kabi mevalarni yetishtirib, o'sha dehqonlarning tomorqasini o'zida pullarini bozor narxida kelishilgan narxda to'lab mana shu yerga olib kelib chetga eksport qilishar ekan. Hozir qanday jarayonlar ketyapti? Mana yuk mashinalariga eksport uchun ashinga yuklab, bu yerdan jo'natamiz. Qo'shimcha narsa aytib o'tamiz, dehqonlarimiz o'zlari ixtiyoriy ravishda o'zlarining shaxsiy mashinalaridan foydalanib, yetishtirgan dehqonchiligini olib kelib, shu yerda o'zlari xohlagan narxda ham sotishlari mumkin. Bundan tashqari o'sha savdogarlarimiz dehqonlarimiz shu daqiqaga kelish imkoniyati yo'q bo'lsa, uylariga borib, o'sha upakovka qilib, olib kelib, dalaning o'zida qo'llariga, qo'llariga o'sha naqd pulni berib olib kelishlari ham mumkin. Demak, hozir ichkaridagi o'sha muzlatgich jarayonini kuzatishimiz mumkin. Farg'ona viloyatining Oltiariq tumanida turibmizda. Bu faqat mana shu viloyat miqyosida oladimi yoki o'sha viloyatlardan? Viloyatlardan ham kelishadi. Namangan, Andijon, vodiy bo'yicha mana shu yerga kelishadi. Sig'imi qancha? O'sha imkoniyati yetadimi? Sig'imi 2000 tonnalik. 2000 tonna mahsulotni demak saqlab qolish imkoniyati bor. Ichkarini bir ko'rsak bo'ladimi? Ha, qani yuring. Bu qayerga ketadi? Mana hozir bu Rossiya davlatiga eksport qilinadi. Mana yuk mashinalarimiz tayyor. Mana yuklash jarayoni, yuklab ortish jarayoni. Yuklashdan oldin dezinfeksiyalab har xil nimalardan, bakteriyalardan xoli qilinib, mana boshlanadi. Bundan tashqari qaysi davlatlarga eksport qilinib kelinyapti? Rossiya, Qozog'iston, Belarusiya, ana o'shalarga ham har haftasiga 4-ta, 5-tadan fura ashlab. Mana hozir bu yerda ham yana yashiklardagi uzumlarni ko'ryapmiz. Bular dehqonlardan olib kelinyapti. Ko'rdingizlar. Demak, siz hisob-kitobni olib boryapsiz hammasini. Aha. Mana hozir bugun kun davomida necha tonna dehqonlarni tomorqalardan mahsulotlar olib kelindi. 10 tonna, 15 tonna qabul qilib olamiz kun davomida. Eshitishimizcha mana shu yerda dehqonlarni o'sha tomorqasidan kelayotgan, bog'lardan kelayotgan xol mevalarni bozor narxida kelishilgan narxda sotib olinyapti. Dehqon rozi bo'lyaptimi? Rozi bo'lyapti. Mayli, ishlaringizga omad. Xo'p, salomat bo'linglar. Faqatni kechkariga kiramiz. Bu yerda mana qadoqlar ishlari ketyapti. Aha, yana bir marotaba saralanadi. Albatta. Oy, yaxshigina sovuq ekan, ha, qarang. Qancha harorat sovuqlikda ushlanadi? Demak, o'sha mahsulot mahsulot aynan qolmasligi o'z holicha turish uchun 0 gradus, 0.1 gradus nimada turadi? Sovuqda. Sovuqda. Bu yerda 3 kundan 5 kungacha saqlaydi, keyin yuk mashinalariga ortib chiqib ketadi. Va chet elga eksport. Hozir mana dehqonlarimizdan olib kelinib turgan o'sha uzumlarimiz, mana shu olmalarimiz o'zlari o'rtaga bir odam qo'ymasdan o'zlari xolodilnikda, ya'ni muzlatgichimizda saqlaydigan bo'lsak, 1 kilosiga qanchadan mablag' to'lashadi ular? 50 so'mdan turadi. Ular 50 so'mdan. Aha, demak, tushunishimizcha qancha ko'p muddatga bo'lsa, uni narxi pasayib boradi. Hozir bu muzlatgichlarimizda necha xil mahsulotlarimiz saqlanyapti? Hozir 7 xil mahsulot saqlanyapti. Olma, shaftoli, uzum, nok, bexa, anor, sliva. Shu mahsulotlar saqlangan. Umidjon, keyingi nimamizga o'tamiz bo'lmasam? Yuring. Bu yerda har kuni kechki payt bozor tashkil bo'ladi. Bu yerda dehqonlarimiz o'zini agar o'sha tomorqasida yetishtirgan mahsulotlarni olib kelib sotish imkoniyati ham bor. Narxlari qancha bo'layotgan bo'lsa juda qiziq hozir hamma uchun. Bizda mana 5000 so'm opa. Bozorda hozir 6, 7, 10 minggacha. Demak, mana hozir sizda 5000. Demak, birinchi qo'l dehqonni o'zidan ham o'sha aholidan kelib ko'p miqdorda xarid qilib olishi mumkin. Dehqonlarni tomorqalariga baraka beraversin. Ishlaringizda ulkan muvaffaqiyatlar tilaymiz. Aziz teletomoshabinlar, ko'rsatuvimizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Ammo Farg'ona viloyatidan olib borilayotgan safarimiz hali davom etadi. Xonadoningizga tinchlik, totuvlik, tomorqangizga esa baraka tilab qolamiz.